muhtaram yurtdoshimiz Toshkent shahrini mahallalariga kirib chiqmoqda. Uni kecha ham bir nechta mahallalarni aylanibdi. Undan oldin ham ba'zi mahallalarni aylangan edi. Yana shu mahallalarni aylanib chiqmoqda. Menimcha bundan ko'zlangan asosiy maqsad 2021-yil 24-oktyabrda prezidentlik saylovi bo'lib o'tadi. Toshkent shahrini ovozlari juda ham muhim. Chetdan keladigan tekshirish komissiya a'zolari asosan Toshkent shahri va markazlarda joylashadi. O'shaning uchun Mirziyoyev menimcha Toshkent shahriga katta e'tibor beryapti deb o'ylayapman. Keyin Mirziyoyev janoblari aytdiki, har bir mahallaga 2 milliard so'mdan pul beraman dedi. 524 ta mahalla dedi. Men buni hisoblab chiqdim, taxminan 105 million dollar atrofida pul bo'lar ekan. Yana Shavkat Mirziyoyev shu joyda aytib o'tdiki, bu pulni shaxsan hokimlarni o'ziga beraman. Chunki yo'lda yo'qolib ketish ehtimoli bor dedi. Mirziyoyev bu gapi bilan ikki marta qovun tushirdi. Men buni Mirziyoyev shaxsiga tegizib aytmayapman, ya'ni aytgan gaplariga. Birinchidan, o'zi tayinlagan kadrlarga o'zi ishonmaydi odam. Bu qanaqa bu davlat bu, o'zi tayinlagan kadrlarga ishonmasin. Ya'ni siz bir zavod oching, bir firma, katta kompaniya ochingda, qo'l ostingizda bir 100 ta ishchingiz bor. Siz o'sha ishchilarga ishonmaysiz shu zavodingizda. Doim tepasi turishingiz kerak. Shunaqasi ham bo'ladimi? Hozir Mirziyoyev aytadiki, shaxsan hokimlarni o'ziga topshiraman, shaxsan ularni o'zlari shug'ullanadi, deyapti. Bu birinchisi, o'zini qo'lini ostidagilarga ishonmaydi bu odam. Chunki ishonarsiz ular. O'zi yaxshigina biladi. O'g'ri, muttaham, poraxo'r hammasi. Ikkinchi narsa shundaki, Mirziyoyev aytadiki, buni shaxsan hokimlar bajaradi, deyapti. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, Chornitamin maslasi, Chornitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka beramiz. Buni bitta narsaga o'xshatish mumkinki, faraz qiling, bir och bo'ri, juda och qolgan bo'ri. Och bo'riga bir qo'zichoqni beryapsiz-da, semizgina qo'zichoqni beryapsiz-da va mana shu qo'zichoqni o'g'inda toshmatagani qassobxonasiga olib borib ber, deyapsiz. Bo'ri nima qiladi yo'lda uni? Nima qiladi bo'ri? Bo'ri yeydi uni. Yeb-yeb bir keraksiz terisi nima bir, boshi nima bir, oyog'i nima bir, suyagi nima borib beradi, to'g'rimi gapim? Noto'g'ri bo'lsa aytinglar, noto'g'ridi. Mirziyoyev shunaqa deyapti-da bu. Mirziyoyev, bu siyosatingiz sizni mutlaqo noto'g'ri. Men uchun, men chunki fuqaroman, fikr bildirishga haqqim bor. Men sizni shaxsiyatingizga til tekkizmayapman, yana shaxsiyatimga til tekkizdi deb jinoyat ishi ochib yuborishlari mumkin. Chunki hozirgi kunda shantaj bo'lyapti davlatimizdagi amaldorlar. O'shaning uchun men aytyapman, siyosatingizga qo'shilmayman, hozirgi siyosatingizga. Endi bu har bir mahallaga 2 milliard so'mdan Toshkent shahriga faqat. Nima, Toshkent shahri alohida respublikami bu? Yoki Toshkent shahrini boshqa viloyatlardan oshiqlik joyi bormi? Aytinglar menga. Ana Surxondaryo, Qashqadaryo dabdali bo'lyapti, to'g'rimi? Jizzax, Sirdaryolar hali sardomani talofatlari to'liq nima qilinmadi, bartaraf qilinmadi. Siz undan ko'ra o'sha 105 million dollarni
aholiga foizsiz qilib kredit qilib bering. Sizga o'sha pul qaytib keladi yana. 10 yil muddatga berasizmi, 5 yil muddatga berasizmi? Hozir siz bergan bu 105 million dollar pulingiz yetib borsa har bir mahallaga 100 million, 200 milliondan yetib boradi, ya'ni 10 ming, 20 ming dollar atrofida yetib boradi. Lekin siz o'sha 105 million dollarni aholiga foizsiz kredit qilib bersangiz, bu pul sizga yana qaytib keladi. Ham aholini o'zi foydalanadi bu narsadan, ham davlat manfaatdor bo'ladi, ham davlat o'sha aholi ishlatayotgan nimalardan soliq oladi. Siz aytayapsiz, yo'llarni so'zlaydi, baloy battar qiladi. Yo'q, sizni hokimlaringiz o'g'ri, hammasi o'g'ri sizni hokimlaringiz. Mana bittasini ko'rdik, Jizzaxga 2,5 yil hokim bo'lgan. Endi undan oldin ham ancha ishlar qilgan u odam. Mana shu asosan 2,5 yil muddat aytilyapti. Bitta zam hokimni o'yidan shuncha narsa chiqishi mumkinmi? Bitta zam hokimni uyidan. Hali bu bitta bu. O viloyat hokimini nechta o'rinbosari bor? 5 ta, 6 ta, 10 ta gacha o'rinbosari bor, to'g'rimi? Siz keyin kadrlarga o'sha viloyat hokimiga yoki soliq yoki bir balo ishlab qo'lingiz olsa-ki, 30 ta vazirlik va agentlik, 10 ta agentlik, baloy battarlarga, ichki ishlarga, xullas hammasiga sen mani ishonchimni oqlamading deb gapirasiz. Sizga ishonchni biz xalq berib qo'yibmiz-ku. Siz unga sen mani ishonchimni emas, mana bu xalqning ishonchini oqlamading desangiz to'g'ri emasmi? Sizni saylagan mana shu 30 million aholi bo'ladi-ku. Nega siz xalqni ishonchini o'zingiz ishonchingiz qilib olyapsiz? Qaysi davlatda shunaqa deyilganki, prezident aytadiki chiqarib, sen mani ishonchimni oqlamading deb. Yo'q, sen mana bu xalqni ishonchini oqlamading desangiz, ana bu to'g'ri bo'ladi. Mana bu yil prezidentlik saylovlari bo'ladi, yolg'on saylovlar deb aytsak bo'ladi. Chunki sizda prezident bo'lishingiz 999% aniq. Tashqi ishlar vaziri kommunist Abdulaziz Komilov Rossiyaga borganda aytib keldi hamma gapni. Men to'g'risi ishonmayman. Sizning siyosatingizga zarracha ishonchim qolmadi. Men O'zbekiston fuqarosi sifatida o'zimning fikrimni bildiryapman. Sizning siyosatingizga mana zarracha ishonchim qolmadi. Siz chiqasiz minbarlardan, gapirasiz, bu gaplaringizni ko'rib dunyo hamjamiyati hayratda, usto hayratda deydi-ku. Shunaqa hayratda. Lekin aslida amalga kelganda mana qanday amal? Amal yo'q. 1% ham amal yo'q. Bizni qishlog'imizni vayron qildirdingiz, ovoz qishloq qilib. Aholi haligacha yo'lini topolmay yuribdi. Vayron qilib chiqargan joy chiqib tashadi. Ajratilgan pullar yedirilib ketdi. Sizning siyosatingiz challa-chulpa siyosat. Siz xuddiki cho'lning o'rtasiga bir quruq tayoqdan borib tiqib, tayga suv quyib o'tirgan odamga o'xshayapsiz xuddi. Yo'q, unaqa bilan siyosat bo'lmaydi. Siyosatni o'rganish uchun siyosatni xuddiki buloqni boshidan suv ichganday qilib, katta-katta siyosatchilardan o'rganish kerak uni. Sizlar hali siyosatchi bo'lishingizga ancha bor. Ya'ni O'zbekistonni rivojlantiradigan siyosatchi emassizlar. Siz shu turishda ketsa O'zbekiston yana 5 yildan keyin qolsa o'zingizlar qolasizlar. Boylar qolasizlar, qolgan kambag'allar hammasi chetda. Mardigor. Hozir ham mardigor. Men o'zbek xalqimni chetda mardigor bo'lib yurganiga achinamanman. Ertaga mani ham farzandlarim mardigor bo'lib yurishini xohlamayman. Men shuning uchun o'zimni pozitsiyamni belgilab qo'yaman. Men siz siyosatingizga ishonmayman, zarracha ishonmayman siz siyosatingizga. Aslida men 2016-yilda o'zim birinchilardan bo'lib ovoz berganman sizga, sizni o'sha ertaklaringizga ishonib. Hozirgi kunda bitta odam maska taqmay yursa, televizorga chiqarib sazoyo qilyapsiz.
Lekin qani Rashid Qodirov, qani birorta hokim, zam hokim televizorga chiqarib izza qilinyaptimi? Aytyapsiz, Andijonda birinchi qancha ming dollar bilan qo'lga tushdi deyapsiz. Jizzaxda mana bu hokim buni qilyapti. Surxondaryoda nechta hokimni ishdan oldingiz borib? Qaysi viloyatga borsangiz hokimlarni ishdan olyapsiz, o'rinbosarlarini ishdan olyapsiz. Qani ular o'g'rilar, qani qachon chiqadi? Xalq qachon o'zini dushmanlarini bir ko'rib oladi? Qachongacha maska taqqan odam bilan bir ma'muriy huquqbuzarlik qilgan yoki fohishalik qilgan odamni ushlab televizorga ko'rsatasizlar? Ko'rsatinglar buni o'g'rilarni ham, katta-katta o'g'rilarni ham. Xalq bilsin, xalqni berayotgan soliqlar qayerga ketyapti? Xalq tanisin o'zini nimalarini. Dushmanlarini, haqiqiy dushmanlarini. İşonchni siz beryapsiz ularga, hamma narsani siz beryapsiz, voliyani siz beryapsiz ularga. Xalqni siz narsasiz qolmadi-yu bu. Xalq kapangado bo'ldi-ku. Biz-ku mana chetda yuramiz, bilmaydi. Lekin u yoqdagi do'stlarimiz, bu yoqdagi qarindoshlarimiz, ota-onalarimiz bo'lganicha bo'lyapti-ku. Sizni bu cho'l o'rtasiga ekkan daraxtingizdan qachon hosil olamiz endi biz? Cho'l o'rtasiga ekkan daraxtdan qachon hosil olamiz biz? Qachon kutamiz yana biz? 3-chi renessansingiz degandingiz. Qani 3-chi renessans? Mana yaqinda 4-chi renessansga o'tib ketamiz. Bu turishda bo'lmaydi, muhtaram Mirziyoyev janoblari. O'zingiz aytgandingiz, epla olmasam ketaman degandingiz. Bu qayerga ketdi vodalar u minbardan chiqib gapirganlar? Konstitutsiya bilan Qur'onni ushlab qasam ichgandingiz. Xalqimga xizmat qilaman deb. Xalq siz uchun tepada turgan katta-katta amaldorlarmi u? Mana bu qishloqda yurgan bechora odamlar go'shtdan umidini uzdi. Endi yog'ni ham qimmat qildingiz, yog' ham yemayapti odamlar o'zi. Sekin bug'doyni ham ko'taringlar, bo'ldi, sholg'om kartishka deb yuraveradi odamlar endi sekin-sekin. O'rganasiz shu narsaga, chunki bizning xalqimiz shunaqa baliq. Oldin qo'y derdi o'rislar, endi hozir baliq bo'lib qoldi xalqimiz. Oxiri bordir bu narsani, oxiri bordir bu daraxtingiz qachon hosil beradi endi? Biz ham mana borib sekin davlatimiz mana deb bir ish qilaylik endi axir. Tuzyapsiz agentligu, qo'mitayu, vazirlik, baloy battarlar tuzyapsiz. Oxiri bordir buni. Byudjetni xalqni oldiga ochiqlash vaqti keldi balkim. Qarzimiz ham mana qarzim hozir 1000 dollardan oshiq hozir O'zbekistonda. Oilam bilan hisoblaganda 7-8 ming dollar qarzga botayotibmiz bu. Sizlar olgan qarzlarning oqibatida. Qachon tugaydi bu narsalar endi? Oxiri bordir axir. Bizni bir yo'lga olib chiqdingiz. Oldin ham yaxshiroq edi sal, sizdan oldinroq. Biz sizga ishonib, siz boshqarayotgan avtobusga chiqib qo'yamiz, adashim. Siz bizni cho'l o'rtasiga yuborib tashlayapsiz-ku. Gapirsa gap ko'p. Qizishib ketaman-da shu ozgina. Xafa bo'lmaysizlar. Siyosatni o'zini nimalari bor? Mana Yevropadan andoza olaylik, Singapurdan andoza olaylik, uzoqqa bormay Osiyo davlatlaridan. Mana yaqindagina Rossiyaga qaram bo'lib yurgan Gruziyadan andoza olaylik. O'shlar ham aravasini tortib ketdi-ku sekin-sekin. Biz mana 30 yil bo'lyapti. Mana men 30 ga kirdim, mustaqillikni bolasiman, 91 yilman. U qachon bo'ladi bu? Qishloqdan chiqmay yashaganmiz. Svet yo'q, gaz yo'q, oddiy holat bo'lib qolgan ekanmiz uchun. U nimalar ijtimoiy muammolar. Katta-katta muammolarni aytmasak ham bo'laveradi. Qish kelsa xalqning yuragi zirillaydi. Mana endi o'z narxlardan ham xalq, bechara xalq u koronavirusga epidemiya nima immuniteti ko'tarilish kerak. U yo'q ham yo'q bechara xalq. Qanaqa bo'ladi endi bu yo'g'i? Biz xuddi quyonlarga o'xshab sabzi, kartoshka, karam shunaqa narsa yeydigan bo'lib qolamiz shekilli bir 5-10 yildan keyin. Go'shtni o'zi esdan chiqarib yuboradi odamlar. Endi sizlardan bundan ham battarini kutib qolamiz. Yana 5 yillik muddatingiz davomida.
Hali siz baribir bu o'tirgan kreslongizda sizda kadrlaringiz o'tirgan kreslosiga yopishib qolgan ular. Parlamentga, Oliy Majlisga yopishib qolgan hammasi. O'lsa ularni anchasini shu parlament binosiga ko'mamiz o, shu shahidlar parlamenti deb qo'yamiz adashmasam shu. Chunki nima qilib bir nom toparmiz o'shanda. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, o'zgina. Mavqitda. Tez bo'linglar, rahmat hammaga.